Bugun men juda muhim ogohlantirishni tushunarli qilib aytib bermoqchiman. 2026 yilda pensiya, nafaqa, ish staji, sug'urta badallari va hujjatlarni tasdiqlash masalasida 3 ta sanani o'tkazib yubormaslik kerak. Bu ma'lumot faqat pensionerlar uchun emas, hozir ishlayotganlar, chet elda mehnat qilayotganlar, norasmiy ishlaganlar, yaqin yillarda pensiyaga chiqadiganlar va ota-onasining hujjatlari bilan shug'ullanayotgan farzandlar uchun ham juda muhim. Çünkü birgina kechikkan ariza, birgina tasdiqlanmagan ish staji yoki vaqtida tekshirilmagan ma'lumot keyinchalik pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Men bu mavzuni oddiy tilda misollar bilan tushuntiraman. Videoni oxirigacha ko'ring. Chunki aynan oxirida men qaysi hujjatlarni hozirdan tayyorlab qo'yish kerakligini ketma-ket aytaman. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing. Chunki bunday ogohlantirishlar vaqtida yetib borishi kerak. Bir kishining like ham bu videoni boshqa muhtoj odamga ko'rsatishi mumkin. Avval ko'p narsalar qog'oz hujjatlar asosida yurardi. Odam mehnat daftarchasini olib borardi, ish joyidan ma'lumotnoma olardi, arxivdan tasdiq so'rardi. Keyin pensiya jamg'armasi yoki tegishli tashkilotlar shu hujjatlar asosida ish stajini, oylik ish haqini va huquqni tekshirardi. Ko'pchilik uchun asosiy hujjat mehnat daftarchasi edi. Agar unda yozuv bo'lsa, odam o'zini xotirjam his qilardi. Lekin amalda hamma narsa bunchalik oddiy emas edi. Ba'zi korxonalar yopilib ketgan, ayrim yozuvlarda muhr yo'q, ayrim buyruq raqamlari noto'g'ri. Ba'zi davrlar esa umuman ko'rsatilmagan bo'lishi mumkin. Endi tizim asta-sekin raqamli shaklga o'tyapti. Ya'ni davlat organlari odamning ish staji, daromadi, soliq to'lovlari, bandligi va ayrim ijtimoiy to'lovlar bo'yicha ma'lumotlarni elektron bazalar orqali ko'rishga harakat qiladi. Bu yaxshi tomoni bilan qulay, odam har bir qog'ozni ko'tarib yurmaydi. Ayrim ma'lumotlar avtomatik olinadi. Lekin xavfli tomoni ham bor. Agar elektron bazada sizning ma'lumotingiz noto'g'ri bo'lsa yoki umuman ko'rinmasa, keyin buni isbotlash uchun ko'proq vaqt, asab va hujjat kerak bo'ladi. 2026 yilning asosiy o'zgarishi shundaki. Pensiya masalasida keyin borarman, vaqt bor. Pensiyaga chiqishga hali 2 yil bor degan yondashuv tobora xavfli bo'lib boryapti. Chunki tizim ko'proq oldindan tekshirish, elektron tasdiqlash va ma'lumotlarni moslashtirishga tayanadi. Men tomoshabinlarga shuni alohida aytaman. Pensiya faqat pensiya yoshiga yetganda boshlanadigan ish emas. Pensiya miqdori bugun ishlayotgan davringiz, olingan rasmiy oyligingiz, to'langan badallar, tasdiqlangan staj va hujjatlaringiz tozaligiga bog'liq. Birinchi muhim sana 2026 yil yanvar. Bu sanadan boshlab ko'plab hisob-kitoblar yangi yil uchun amal qiladigan tartiblar, bazaviy miqdorlar va elektron ma'lumotlar asosida yangilanadi. Men buni shunday tushuntiraman, 1 yanvar yangi sahifa kabi. Kimning ma'lumotlari tartibli bo'lsa, unga keyingi jarayonlar yengilroq kechadi. Kimning ish staji, daromadi, pasport ma'lumoti yoki bank kartasi bo'yicha muammo bo'lsa, shu sanadan keyin kechiktirgan masalalar ko'proq bilinadi. Ikkinchi muhim sana 2026 yil 1 aprel. Bu sanani men ayniqsa pensiyaga yaqin qolgan fuqarolar uchun ogohlantirish sanasi deb bilaman. Chunki yilning birinchi choragidan keyin ko'p tashkilotlarda o'tgan yil bo'yicha hisobotlar yakunlanadi. Ish haqi va soliq ma'lumotlari bazalarida to'liqroq ko'rinishi kerak bo'ladi. Agar odam 2025 yilda ishlagan bo'lsa, lekin uning rasmiy daromadi elektron tizimda ko'rinmasa, ish beruvchi bilan o'z vaqtida gaplashish kerak. Aks holda keyin men ishlaganman deyishning o'zi yetmaydi, isbot kerak bo'ladi. Uchinchi muhim sana 2026 yil 1 oktyabr. Bu sanani men yil yakuniga tayyorgarlik nuqtasi sifatida ko'raman. Chunki ko'pchilik odamlar hujjatni dekabrda eslaydi. Lekin dekabrda arxivlar, ish joylari, banklar, davlat idoralari bayramoldi yuklama sababli sekin ishlashi mumkin. Agar siz 2027 yil boshida pensiya masalasini boshlamoqchi bo'lsangiz, 2026 yil 1 oktyabrgacha asosiy hujjatlaringizni tekshirtirib, yetishmayotgan ma'lumotlarni aniqlab qo'yishingiz kerak. Bu sana ayniqsa chet elda ishlaganlar, eski korxonalarda staji borlar, mehnat daftarchasi yo'qolganlar va norasmiy ishlagan davri ko'p bo'lganlar uchun juda muhim. Birinchi navbatda pensiya yoshiga 1 yil, 2 yil yoki 3 yil qolganlar xavotir olishi kerak. Masalan, ayol kishi pensiya yoshiga yaqinlashayotgan bo'lsa, u hali vaqt bor demasligi kerak. Agar uning mehnat daftarchasida 1990 yildan 2003 yilgacha ishlagan korxonasi yozilgan bo'lsa,
lekin korxona allaqachon yopilgan bo'lsa. Bu davrni hozirdan tekshirdirish kerak. Chunki yopilgan korxona bo'yicha hujjatlar arxivida bo'lishi mumkin, lekin topish uchun vaqt ketadi. Ba'zan arxivda nom boshqacha yozilgan. Korxona qayta tashkil etilgan yoki buyruq raqami yo'q bo'lishi mumkin. Ikkinchi guruh ish beruvchi oylikni to'liq rasmiy ko'rsatmagan odamlar. Masalan, odam oyiga 5 million so'm olayotgan bo'lishi mumkin. Lekin hujjatda 2 million so'm ko'rsatilgan. Bugun bu odamga qulaydek tuyuladi. Chunki qo'liga pul ko'proq tegayotgandek bo'ladi. Lekin pensiya hisoblanganda rasmiy daromad muhim rol o'ynaydi. Men doim aytaman. Pensiya tizimi og'zaki kelishuvga emas, rasmiy izga qaraydi. Agar ish beruvchi sizga xavotir olmang, hammasi joyida desam, siz o'zingiz elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. Uchinchi guruh chet elda ishlagan fuqarolar. Ko'p yurtdoshlarimiz Rossiya, Qozog'iston, Koreya, Turkiya yoki boshqa davlatlarda ishlaydi. Ularning ayrimlari rasmiy shartnoma bilan ishlagan, ayrimlari esa norasmiy. Agar chet eldagi ish davrini kelajakda pensiya stajiga qo'shish masalasi tug'ilsa, shartnoma, maosh to'lovlari, sug'urta badallari, ish beruvchi ma'lumotnomasi, migratsiya hujjatlari kabi dalillar kerak bo'lishi mumkin. Har bir davlat bilan tartib bir xil emas. Shuning uchun chet elda 7 yil ishladim, avtomatik qo'shiladi deb o'ylash xato bo'lishi mumkin. 4-guruh mehnat daftarchasida xato yozuvi borlar. Masalan, ism bir harf bilan noto'g'ri yozilgan, familiya eski pasportdagi shaklda qolgan, tug'ilgan sana boshqacha ko'rsatilgan, ishga kirgan sana bor, lekin ishdan bo'shagan sana yo'q. Bunday xatolar mayda ko'rinadi. Lekin pensiya hisobida katta muammoga aylanishi mumkin. Chunki davlat organi hujjatdagi shaxs aynan siz ekaningizni aniqlashi kerak. Agar ism, sana, buyruq va muhrlar bir-biriga mos kelmasa, qo'shimcha tasdiq talab qilinadi. Agar siz rasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, ish beruvchingiz barcha soliqlar va majburiy to'lovlarni belgilangan tartibda ko'rsatayotgan bo'lsa, elektron mehnat ma'lumotlaringiz to'liq bo'lsa, pasportingiz, JSSR raqamingiz, bank kartangiz va yashash manzilingiz tizimlarda to'g'ri aks etgan bo'lsa, siz nisbatan xotirjam bo'lishingiz mumkin. Lekin xotirjam degani umuman tekshirmaslik degani emas. Men bunday odamlarga ham yiliga kamida bir marta ma'lumotlarni ko'rib chiqishni maslahat beraman. Masalan, 35 yoshli odam hozir pensiya haqida o'ylamasligi mumkin. Lekin u 10 yil davomida rasmiy ishlasa, keyin yana 10 yil norasmiy ishlasa, 25 yoki 60 yoshga borganda muammo chiqadi. Pensiya bir kunda yig'ilmaydi. U 20-30 yillik mehnat tarixining natijasidir. Shu sababli yoshlar ham bugundan rasmiy ish, shartnoma va daromadni hujjatda to'g'ri ko'rsatish masalasiga befarq bo'lmasligi kerak. Keling oddiy misol qilamiz. Birinchi fuqaro 25 yil rasmiy ishlagan. Uning oyligi har doim hujjatda ko'rsatilgan. Ish beruvchi soliq va to'lovlarni vaqtida topshirgan. Mehnat daftarchasi va elektron ma'lumotlari mos. Bunday odam pensiyaga chiqayotganda hujjat yig'ish jarayonida juda qiynalmasligi mumkin. Albatta, hisob-kitob alohida tartibda qilinadi. Lekin asosiy dalillar bor. Ikkinchi fuqaro ham 25 yil ishlagan, lekin uning 10 yili norasmiy bo'lgan. Masalan, u qurilishda, savdoda, xizmat ko'rsatishda ishlagan, qo'liga naqd pul olgan. Shartnoma qilmagan. U o'z hayotida haqiqatan ham mehnat qilgan, oilasini boqqan. Lekin pensiya tizimida savol tug'iladi. Bu davrni qanday isbotlaysiz? Guvohlar ayrim hollarda sud arxiv hujjatlari, ish beruvchi ma'lumotnomasi kerak bo'lishi mumkin. Hammasi ham oson qabul qilinavermaydi. Natijada 25 yil ishlagan odam hujjatda 15 yil ishlagandek ko'rinib qolishi mumkin. Uchinchi fuqaro 30 yil ishlagan, lekin mehnat daftarchasini yo'qotgan. U vahimaga tushmasligi kerak, lekin darhol harakat qilish kerak. Eski ish joylaridan ma'lumotnoma olish, arxivga murojaat qilish, buyruq nusxalarini topish. Ish haqi bo'yicha ma'lumot so'rash zarur. Agar bu ishni pensiya yoshiga yetganda boshlasa, har bir javobni kutish unga og'ir bo'ladi. Agar hozirdan boshlasa, har bir yetishmayotgan bo'lakni bosqichma-bosqich tiklash mumkin. Eng ko'p uchraydigan xato: odam faqat mehnat daftarchasiga ishonadi. Mehnat daftarchasi muhim, lekin undagi yozuvlar to'g'ri, asosli va tasdiqlangan bo'lishi kerak. Agar korxona nomi yozilgan bo'lsa, muhr aniq bo'lmasa, buyruq raqami bo'lmasa yoki sana mos kelmasa, savol tug'ilishi mumkin. Men bunday holatda menda daftarcha bor-ku deb kutib o'tirmaslikni maslahat beraman. Daftarchani mutaxassisga ko'rsating. Ayniqsa eski yozuvlarni tekshirtiring.
Ikkinchi xato, ayollar bola parvarishi davrini avtomatik tarzda hamma holatda bir xil hisoblanadi deb o'ylaydi. Bu masalada davr, qonuniy tartib, hujjat va shaxsning umumiy staji muhim. Farzand tug'ilganlik guvohnomasi, nikoh yoki familiya almashgan bo'lsa, tegishli hujjatlar kerak bo'ladi. Agar ayolning familiyasi turmushga chiqqanda o'zgargan bo'lsa, eski ish joyidagi familiya bilan hozirgi pasportdagi familiyani bog'lovchi hujjat bo'lishi shart. Aks holda tizimda bu bir odammi yoki boshqa odammi degan savol paydo bo'ladi. Uchinchi xato. Odam bank kartasi va pensiya to'lovi masalasini oxirgi kunga qoldiradi. Pensiya tayinlanishi bir masala. Uning to'g'ri hisob raqamga tushishi boshqa masala. Bank kartangiz faolmi, muddati tugamaganmi? Ism familiyangiz pasport bilan bir xilmi? Telefon raqamingiz o'zingiz nomingizdami? Bularning hammasi muhim. Ayniqsa keksa ota-onalar nomiga ochilgan karta, farzand telefoniga ulangan SMS xabarnoma yoki eski raqamga bog'langan bank ilovasi keyin noqulaylik tug'diradi. To'rtinchi xato, odam o'ziga tegishli ijtimoiy nafaqa, nogironlik, boquvchisini yo'qotganlik yoki boshqa to'lovlar bo'yicha ma'lumotlarni yangilamaydi. Masalan, nogironlik guruhi qayta ko'rikdan o'tishi kerak bo'lsa, muddati o'tib ketmasligi zarur. Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi olayotgan farzand o'qishni davom ettirayotgan bo'lsa, ta'lim muassasasidan ma'lumotnoma talab qilinishi mumkin. Agar bu hujjat vaqtida topshirilmasa, to'lov vaqtincha to'xtashi yoki qayta ko'rib chiqilishi mumkin. Men 2026 yil uchun eng asosiy tayyorgarlikni 3 yo'nalishga bo'laman. Birinchisi shaxsiy ma'lumotlar. Pasport, JSHR, yashash manzili, telefon raqami, bank hisob raqami, familiya o'zgarishi, nikoh, ajrim, tug'ilganlik guvohnomalari tartibli bo'lishi kerak. Bu mayda tuyuladi, lekin ko'p muammo aynan shaxsni aniqlashdagi nomuvofiqlikdan boshlanadi. Ikkinchisi mehnat tarixi. Qayerda ishlagansiz? Qaysi sanadan qaysi sanagacha ishlagansiz? Qaysi lavozimda bo'lgansiz? Ishga kirish va bo'shash buyruqlari bormi? Ish haqi haqida ma'lumot bormi? Korxona hozir mavjudmi yoki arxivga topshirilganmi? Shularni yozib chiqing. Men odamlarga oddiy daftar ochishni maslahat beraman. Har bir ish joyini alohida qatorda yozing. Masalan, 1995-1998 yillar tuman savdo bo'limi, 1998-2004 yillar tikuv fabrikasi, 2004-2012 yillar maktab, 2012-2020 yillar xususiy korxona. Keyin har bir qator yoniga hujjat bor yoki yo'q deb belgilang. Uchinchisi, rasmiy daromad va to'lovlar. Agar siz hozir ishlayotgan bo'lsangiz, ish beruvchidan mehnat shartnomangiz borligini, lavozimingiz to'g'ri ko'rsatilganini, rasmiy oylik miqdori haqiqatga yaqinligini, soliq hisobotlarida aks etayotganini tekshiring. Bu ishni tortinmasdan qiling. Chunki bu sizning kelajakdagi huquqingiz. Ish beruvchi bugun qulaylik uchun oylikni kam ko'rsatsa, ertaga zararni siz ko'rasiz. Birinchi qadam, o'zingizning elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. Buning uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portali, tegishli davlat xizmatlari markazi yoki pensiya jamg'armasining rasmiy axborot kanallari orqali ma'lumot olish mumkin. Agar internetdan foydalanishni bilmasangiz, farzandingizdan, ishonchli qarindoshingizdan yoki davlat xizmatlari markazidagi xodimlardan yordam so'rang. Muhimi, parolingizni begona odamlarga bermang, telefoningizga kelgan tasdiqlash kodini hech kimga aytmang. Ikkinchi qadam. Mehnat daftarchangizni toping va tekshiring. Unda barcha ish joylari ketma-ket yozilganmi? Sanalarda uzilish bormi? Muhrlar o'qiladimi? Ism familiya to'g'rimi? Bo'shash haqidagi yozuvlar bormi? Shularni qarang. Agar biror yozuv shubhali bo'lsa, o'sha ish joyining vorisi arxiv yoki yuqori tashkilotiga murojaat qiling. Murojaatni aniq yozing. Men falon yildan falon yilgacha falon korxonada ishlaganman. Ish stajimni tasdiqlovchi ma'lumotnoma va ish haqi to'g'risidagi ma'lumotni berishingizni so'rayman. Uchinchi qadam. Eski korxonalar bo'yicha arxivga murojaat qiling. Agar korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari tuman, shahar yoki viloyat arxivida bo'lishi mumkin. Arxivga borayotganda pasport, mehnat daftarchasi nusxasi, eski ma'lumotnomalar, buyruq nusxalari, diplom yoki lavozimga oid hujjatlarni olib boring. Agar qo'lingizda hech narsa bo'lmasa ham, ishlagan yilingiz, korxona nomi, joylashgan manzili, rahbar yoki bo'lim nomini eslab yozing. Ba'zan bitta aniq sana arxiv hujjatini topishni ancha tezlashtiradi. To'rtinchi qadam. Agar familiyangiz o'zgargan bo'lsa, bog'lovchi hujjatlarni tayyorlang. Nikoh guvohnomasi, ajrim haqidagi hujjat,
familiya o'zgargani haqidagi ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Ayniqsa ayollarda eski mehnat daftarchasi qizlik familiyasida, hozirgi pasport esa turmushdagi familiyada bo'ladi. Bu oddiy holat. Lekin hujjatsiz tasdiqlash qiyinlashadi. 5-qadam. Ish beruvchingiz bilan rasmiy daromadni muhokama qiling. Men bilaman, hamma ham ish joyida bunday savol berishga uyaladi yoki qo'rqadi. Lekin siz buni janjal sifatida emas, qonuniy aniqlik sifatida so'rashingiz kerak. Mening mehnat shartnomam elektron tizimda ko'rinadimi? Rasmiy oyligim qanday ko'rsatilgan? Soliq to'lovlari topshirilyaptimi deb so'rang. Javob og'zaki bo'lsa yetarli emas. Imkon qadar hujjat yoki elektron tasdiqni ko'ring. 6-qadam. Pensiya yoshiga yaqin bo'lsangiz, oldindan maslahat oling. Pensiya tayinlashga ariza berish vaqtini kutib o'tirmang. Tegishli bo'limga borib, mening stajim bo'yicha oldindan tekshiruv qilish mumkinmi? Qaysi hujjatlar yetishmayapti deb so'rang. Ko'p hollarda xodimlar sizga qaysi hujjatni olib kelish kerakligini aytadi. Siz bu maslahatni yozib oling. Har bir hujjat uchun alohida papka qiling. Agar siz arxiv yoki ish joyiga murojaat qilsangiz, arizada murakkab gaplar shart emas. Men tavsiya qiladigan mazmun shunday. Men falonchi falon sanada tug'ilganman. Falon yildan falon yilgacha falon tashkilotda falon lavozimda ishlaganman. Pensiya hujjatlarini rasmiylashtirish uchun ish stajimni va ish haqi miqdorini tasdiqlovchi ma'lumotnoma berishingizni so'rayman. Arizaga pasport nusxasi, mehnat daftarchasi tegishli sahifalari nusxasi va mavjud hujjatlar nusxasini ilova qilaman. Ariza oxirida sana telefon raqami va imzo bo'lishi kerak. Agar siz elektron murojaat yuborsangiz, matni ham aniq yozing. Hujjat kerak deb umumiy yozmang. Qaysi yillar, qaysi tashkilot nima uchun kerak, qanday ma'lumot so'ralyapti, bularni ko'rsating. Chunki noaniq murojaatga noaniq javob keladi. Aniq murojaat esa masalani tezlashtiradi. Pensiya mavzusi atrofida firibgarlar ham bo'lishi mumkin. Kimdir pul bersangiz staj qo'shib beraman, bazaga kiritib qo'yaman. Pensiyangizni 2 barobar oshiraman deb va'da berishi mumkin. Men bunday gaplarga ishonmaslikni qat'iy maslahat beraman. Pensiya qonuniy hujjatlar asosida hisoblanadi. Noqonuniy yo'l bilan soxta hujjat qilish keyinchalik juda katta muammoga olib kelishi mumkin. Hatto to'lovlar qaytarib undirilishi, hujjatlar tekshirilishi yoki javobgarlik masalasi ko'tarilishi mumkin. Faqat rasmiy manbalarga tayaning. Pensiya jamg'armasining rasmiy xabarlari, davlat xizmatlari portali, mahalla yoki tegishli davlat organlarining tasdiqlangan ma'lumotlari asosida harakat qiling. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan har bir xabarni haqiqat deb qabul qilmang. Ayniqsa hamma pensionerga falon pul beriladi. Bugun ariza bermasangiz butunlay kech qolasiz degan vahimali xabarlarni tekshirmasdan tarqatmang. Men bugun sizga eng muhim narsani tushuntirdim. 2026 yilda pensiya masalasida 1 yanvar, 1 aprel va 1 oktyabr sanalariga befarq qarash mumkin emas. 1 yanvargacha shaxsiy ma'lumotlaringizni tartibga keltiring. 1 aprelgacha ish staji va rasmiy daromadlaringiz elektron tizimlarda qanday aks etayotganini tekshiring. 1 oktyabrgacha esa yetishmayotgan hujjatlarni, arxiv ma'lumotnomalarini va eski ish joylari bo'yicha tasdiqlarni yig'ishni boshlang yoki yakunlang. Eng katta xato kutishdir. Eng to'g'ri yo'l esa oldindan tekshirish, yozma murojaat qilish, hujjatlarni papkaga jamlash va rasmiy ma'lumotga tayanishdir. Pensiya bu faqat davlat to'lovi emas, bu sizning yillar davomida qilgan mehnatingizning huquqiy natijasidir. Shu huquqni himoya qilish uchun bugun harakat qilish kerak. Sizda mehnat daftarchasi, staj, arxiv, chet eldagi ish davri yoki pensiya hisob-kitobi bo'yicha savol bo'lsa, izohlarda yozing. Qaysi holat ko'proq uchrayotganini ko'rsam, keyingi videoda aynan shu mavzuni alohida tushuntirib beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangizga, yaqinlaringizga, pensiyaga yaqin qolgan tanishlaringizga yuboring. Bugun yuborgan bitta xabaringiz kimningdir? Ertangi pensiya muammosini oldindan hal qilishi mumkin.